bismillahir rohmanir rohiym o'tgan darslarda rizq topish me'yori haqida va unda insonlar taqsimlari haqida gapirayotgandik kimdir o'ziga yetarli darajada rizq topish bilan kifoyalanar ekan bu eng yaxshi holat dedik ikkinchi turli odamlar o'ziga yetarli darajada ham topmaydi ekan bu ularni yo dangasaligidan yoki o'zini tavakkulchi deb o'ylashidan yoki zohidligidan kelib chiqadi dedik endi uchinchi de turli odamlar rizq topishlikda ular shunday kishilarki kifoya darajasidagi rizq bilan ham qanoatlanmaydi ular kifoya darajasidagi rizq bilan ham qanoatlanmaydi ya'ni oshiq toshiq bilan topishga harakat qiladi bu narsaga to'rtta sabab bor inson shunaqangi oshiq toshiq rizq topishligiga harakat qilishligiga birinchisi bir odamlar nafsi shahvati har xil narsalarga uni tortadi keyin shahvatlariga erishish uchun esa qarasa pul kerak bo'ladi keyin shuning uchun ham pulni ko'paytirishga harakat qiladi hoziringa yetyaptiku desangiz ha to'g'ri deydi lekin u o'ylayotgan orzu havasiga yetmayotgan bo'ladi masalan uch to'rtta xotin qilmoqchi bo'ladi topib turgan puliga qarasangiz yetyapti hozir oilasiga yaxshi yashayapti nima qilasiz yana ortiqcha xarajat qilib pul topaman deb desangiz a endi shu shahvat deydi boshqa yoki e, moshina minsa eng oxirgisini mingisi keladi uy olgisi keladi va hokazo shahvatida talab qilgan narsalar uni ziyoda pul topishga undaydi ta'minotini ko'paytirishga undaydi agar shahvati uni shu narsaga tortsada keyin puldan ana shu uni o'sha shahvatiga yetkazadiganini talab qilsa pul esa torlik qiladi unga deyapti shuning uchun ko'proq ishlayman deydi keyin unaqa odam endi bir narsani tushunish kerakki shahvatni chegarasi yo'q qarabsanki bu narsa insonni shunga olib boradiki tugallanmas darajada ziyoda qilaverishga olib keladi rizqini ya'ni ish ish va yana ish ana shu qonun qonun bo'lib qoladia chunki shahvat chegarasi yo'qku shahvat shahvat va yana shahvat degani bu degani nima degani ekan ish ish va yana ish degani shahvat tugamagandan ish ham tugamaydigan bo'lib ketadi keyin keyin insonni ishi tugamay ketgandan keyin charchog'i davomiy bo'lib ketadi tugamay ketadi ya'ni tinmay charchaydida keyin odam qachon qarasangiz masalan uyqusi kelib yuradi keyin charchab ishlaganda shunaqa bo'ladida kimni charchog'i ko'paygandan keyin esa unga o'zi haligi shahvatiga erishaman deb topgan lazzati bu charchoqlarini o'rnini bosolmaydigan bo'lib ketadi keyin deyapti subhanalloh haqiqatdan shunday aytmoqchiki u shahvatlarga erishaman deb ko'p ishlaydiku keyin ki. erishadi ham shahvatlarga ana shuncha ishi tashvishi uni mana bu shahvatlaridan topgan lazzatni unga tatitmay qo'yadi lazzat his qilmay qoladi chunki charchab ketgan ana shu insonni o'zini o'zi charchatishligi ya'ni uni ustiga endi bu odam shahvatiga ergashganligiga mazomatga ham ya'ni malomatga ham qoladi chunki vaqtini o'tkazdiku shuncha pul topib shahvatimga erishaman deb shuning uchun endi malomatga ham qoladi deyapti dunyoda ham e siz ishdan bo'shamaysiz deydida odamlar unga qarab oxiratda ham shuncha vaqtini ana shu shahvatiga erishish uchun shunga sabab bo'lgan pul topishga vaqtini sarflaganligiga alam qiladi keyin keyin kasb qilishni ortidan kelib chiqayotgan mas'uliyatlariga ro'para bo'ladi ya'ni odam kasbga kirgandan uni tashlab chiqib ketaolmaydi siz hozir mana oddiy yashayotgan bo'lishingiz mumkin yashayverasiz lekin katta pul toparman bo'lib qolgandan keyin uniq hayotdan chiqib ketaolmaysiz xususan mana tijoratga pulingizni tikib qo'ysangiz u tijoratni ichidan qaytarib ololmaysiz pulingizni qaytarib olish uchun o'sha tijoratni to'xtatishingiz kerak bo'ladi shunday tashlab ketishingiz kerak bo'ladi o'rtasidan unga insonni ko'zi qiymaydi keyin ana shuni aytyapti keyin kasb qilish mas'uliyatiga inson ro'para bo'lib qoladi qarabsizki oxiri borib borib bu narsa insonni hayvondek qilib qo'yadi hayvonni qarasang shahvatiga erishish uchun tinmay harakat qilib yuradi uni aqli uni o'sha harakatidan to'xtatmaydi bir qanoat degan narsa bilan kifoyalanmaydi lekin qarasangiz bir yeb ichib mayshat qilganini ham bilmaysiz hayvonni misol uchun qarang haqiqatdan ham har qanday hasharotlardan tortib katta filgacha shularni hayotini qarasangiz ertalab ko'zini ochgandan kechqurun uxlaganicha nima qiladi bitta qonun to'yg'izish harakatini qiladi tinmaydi ana shu uchun bechoralar hayotini xatarga qo'ygan suv ichaman desa ham masalan ko'rasiz afrika hayotida ikkita qulog'i ikkiga qarab ding bo'lib turgan bo'ladi i'kkita ko'zi ikkiga qarab ding bo'lib turgan bo'ladi gohida suvni ichidan timsoq chiqib kelsa gohida orqasidan bir sirtlon quvlab keladi shahvatiga erishaman deb qiynalib ketadi shahvati ham tatimaydi keyin hayvonot olamida ana ya. shunaqa hatto erkagi bilan ayoli qo'shilsa ham birdan yugurgilashib mana kushuklarga qarasangiz akillashib qolib ketadi hammasi bir birni tatimaydi odam ham ana shunday bo'lib qoladi deyapti shahvatlarimga erishaman deb pul topaveradi topaveradi topaveradida oxiri erishgan shahvati buni qilayotgan bunaqangi tashvishini qoplamay qoladi ya'ni bu hayvondek bo'lib qolishligi insonni mana ana shuni tasdig'i kofirlarni hayoti shunaqa erkak ham ishlaydi oilada xotin ham ishlaydi hamma ishlaydi keyin qarasangiz oilada bir birovni bir ko'rishish birov bilan o'tirish gaplashish fayzi barakasi qolmay qoladi oilada shuning uchun ham rivoyat qilinadi ali roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kimolloh olloh kimgaki yaxshilikni iroda qilsa u bilan shahvatlarini o'rtasini to'sib qo'yadi va u bilan qalbini o'rtasini to'sib qo'yadi ya'ni haliginaqangi dunyoparast ishtahasi karnay bo'lib ketmaydi inson alloh agar unga rahm qilsa yaxshilikni iroda qilsa chunki bunday bo'lish ishtaha karney bo'lib shahvat jihatdanmi boshqa narsa jihatdanmi orzu havas jihatdanmi shunday bo'lib qolish odamni haligi tinmsiz ishlashligiga majburlaydida shuning uchun ham aytilyapti allohni rahmati kimnidir olloh shahvati bilan uni o'rtasida to'sib qo'ygan bo'lsa qizig'i yo'q bo'ladiku bir xil insonlarga masalan xotin zotini qizig'i yo'q bo'ladi bu ham bir ollohni rahmati deyilyapti mana inson bilan qalbini o'rtasini to'sib qo'ygan bo'lsa degani ham xuddi shunday ya'ni orzu havassiz to'sib qo'yadi har xil orzular kelavermaydi qalbizga bu ham bir ollohni rahmati bo'lar ekan kimgaki olloh yomonlikni iroda qilsa uni o'ziga tashlab qo'yadi ya'ni odamkeyi nimani istasa orzu qilib hech narsadan ko'ngli to'lmay hech shahvati qolmay ana shunaqa bo'lib qoladi bu olloh yomonlikni iroda qilganni alomati ekan shuning uchun ham arablardan shoir aytadi innaka in atoyta batnaka hammahu va agar <laughs> sen qorningga <laughs> va farjingga hamma g'amini beraversang mazammatning eng nihoyasiga yetasan ya'ni eng malomatga qolgan odam bo'lasan qorning nimani ishtaha qilsa yeyaversang farjing nimani ishtaha qilsa qilaversang